ishorasiga qarab tahlil qilishga urinib ko'raylik yuqoriga ikki tomoniga uchni ko'paytiribo va xulosa qilamiz assalomu alaykum aziz o'quvchilar qadrli ustozlar yangi to'plam to'plamkundagi oltmishinchi video darsimizning ikkinchi qismini boshlaymiz demak biz oltinchi misolga kelib qolgandik davom ettiramiz oldingi darsimizda son qo'yib yoki birorta sonni tanlab tahlil qilgan edik kelinglar bu misolni son qo'ymasdan ishorasiga qarab tahlil qilishga urinib ko'raylik kaslning suratida a kvadrat plyus b kvadrat yig'indiga e'tibor qiladigan bo'lsak yig'indi musbat ekanligini bilishimiz uh -huh. mumkin endi kaslni mahrajiga e'tibor beringlar kaslni mahraji bu, büyordu, a kub plus b kub bu yerda a ikkidan katta ixtiyoriy musbat son bo'lyapti b minus ikkidan kichik ixtiyoriy manfiy son bo'lyapti mana bu yerda agar a ga qaraganda b modul jihatdan katta bo'ladigan bo'lsa u holda kasrni mahraji manfiy son bo'lib qolishi mumkin va bo'linma manfiy son bo'lishi mumkin agar a modul jihatdan b dan katta bo'ladigan bo'lsa u holda kasrni mahraji musbat son bo'lib bo'linma musbat bo'lishi mumkin va xulosa qilamiz kasr musbat ham manfiy ham bo'lishi mumkin demak bu yerda har doim musbat bo'ladiganini izlashimiz talab qilinyapti b javobga e'tibor beramiz suratiga e'tibor beradigan bo'lsak ko'paytma a ikkidan katta son bo'ladigan bo'lsa b minus ikkidan kichik son bo'ladigan bo'lsa aniq ko'paytma manfiy son bo'ladi endi mahrajga e'tibor beradigan bo'lsak demak bu ham xuddi a kabi musbat son ham manfiy son ham bo'lishi mumkin lekin nol bo'lmaydi mahraj chunki a modul jihatdan bdan farqli deyapti demak bu ham manfiy ham musbat ham bo'lishi mumkin s javobga kelamiz qisqa javobga keladigan bo'lsak a musbat son b manfiy son o'rtada minus ishorasi bo'lganligi uchun yuqoridagi yig'indi har doim musbat bo'ladi endi mahrajga e'tibor beradigan bo'lsak mahraj demak mahraj bu ham manfiy ham bo'lishi mumkin musbat ham bo'lishi mumkin shuning uchun bu yerda ham demak har doim musbat deya olmaymiz d de, javobga e'tibor beramiz endi buni ozroq soddalashtirishga to'g'ri keladi de. demak mahrajni ikki qavsga ajratadigan bo'lsak a plyus b a minus bo'ladigan bo'lsa bir taqsim a minus, a, minus bir, Betleca, Yitinci, Demek, a, kette, b ga ega bo'lamiz kasrda endi e'tibor beringlar a musbat son b manfiy son minus ta'sir qiladigan bo'lsa mahraj musbat bo'ladi birni musbat songa bo'ladigan bo'lsak natija har doim musbat bo'ladi yettinchi misol demak e'tibor beringlar a katta b katta har ikkalasi ham musbat son lekin a bdan katta deyapti har ikkalasi musbat bo'ladigan bo'lsa mahrajlarni ko'paytirib yuborishga haqqimiz bor a kvadrat katta b kvadrat endi bu qayerdan hosil bo'lgan deydigan savolga javob mana buni ikki tomonni kvadratga ko'taradigan bo'lsak mana bu xulosa kelib chiqadi a b dan katta bo'ladigan bo'lsa u holda a kvadrat b kvadratdan katta bo'ladi musbat bo'lganligi uchun endi bunga e'tibor beringlar demak a bu ko'paytirma noldan katta bo'ladi chunki har ikkalasi musbat deyilyapti mahrajda a plyus b yig'indi ham noldan katta bo'ladi har ikkalasi musbat bo'lganligi uchun va natijada bo'linma ham noldan katta bo'ladi mana bu yerdan a b ni qavushdan tashqariga chiqazib yuboradigan bo'lsak ichkarida a kvadrat minus b kvadrat qoladi uni ham ikki qavsga ajratib yuboramiz kvadratlar ayirmasi bo'yicha xulosa chiqarishga urinaylik a bu ko'paytma musbat chunki har ikkalasi musbat a minus b ham musbat chunki a bdan katta bo'lyapti a plyus b musbat chunki har ikkalasi musbat bo'lyapti va ko'paytma musbat bo'ladi bu ham to'g'ri endi mana buni bu tomonga bu tamam, o't bir taqsim a katta bir taqsim budan ko'paytirib yorishga haqqimiz bor b katta a bo'lib qolyapti e'tibor beringlar proporsiya shaklida ko'paytiradigan bo'lsak noto'g'ri bo'lib qoldi bu adan katta emas berilishiga ko'ra endi oxirgi beshinchisiga demak buni ham a taqsim b plyus bir kichik b, b taqsim a plyus birdan ko'paytirn bo'lsak a kvadrat plyus a kichkina b kvadrat plyus bdan bu ham noto'g'ri a kvadrat plyus a b kvadrat plyus b dan katta chunki a kvadrat b kvadratdan katta a b dan katta bo'lganligi uchun qo'shib yuboradian bo'lsak u holda a kvadrat plus a katta b kvadrat plus b dan bo'ladi bu ham noto'g'ri bo'ladi bizdan so'ralyapti demak mana shularning nechtasi har doim o'rinli bo'ladi deyapti birinchi ikkinchi uchinchisi har doim o'rinli bo'ladi to'rtinchi beshinchisi esa o'rinli emas sakkizinchi aning yagona qiymatda o'rinsiz bo'ladigan tengsizlik qaysi deyilyapti demak birinchisi aning yagona qiymatida o'rinsiz bo'ladi ya'ni a teng minus to'rtda nolga teng bo'lib qoladi boshqa hollarda noldan katta bo'ladi demak a teng emas minus to'rt yagona qiymatda o'rinsiz bo'ladigan deyapti minus to'rtdan boshqa barcha sonlarda o'rinli bo'ladi demak birinchisi bizga kerakli bo'lgan javob demak ikkinchiga e'tibor beradigan bo'lsak bu aning bu a teng emas plyus minus birga hamda a teng emas nolga bu ham bizga kerak emas uchta qiymat to'g'risi bo'lyapti umman bitta qiymat to'g'risi bo'lsa bo'ldi bizga endi uchinchiga e'tibor beradigan bo'lsak mana bu diskriminant noldan kichik son har doim musbat son mahraj noldan farqli bo'lsa bo'ldi bizga boshqa barcha qiymatlarda musbat bo'ladi u holda bu bitta a teng nolda o'rinsiz boshqa qiymatlarda o'rinli buni soddalashtiradigan bo'lsak a kvadratia ayirmalari a kvadratlar ayrilib ketar ekan minus a minus alar ayrilib ketadi va minus olti katta minus yigirma degan sonlim tengslika to'g'ri kelib qolamiz solim tengslik aning ixtiyoriy qiymat to'rinli bo'ladi bu ham bizga kerak emas agar ixtiyoriy qiymat deydigan bo'lsa to'g'ri keladi mana bu yerda qo'shim e, tengsizligiga ko'ra a plyus bir taqsim a katta nol bo'lgan holatda katta yoki teng ikki bo'lardi bir son bilan uni teskari yig'indisi agar manfiy bo'ladigan bo'lsa u holda u qiymatlarda o'rinli emas shuning uchun bu bir nechta işte qiymatda o'rinli bo'lgani uchun bu ham bizga kerak emas bundan tashqari a teng nolda a teng minus birda ham o'rinsiz ekanligi mana o'zidan ham ko'rinib turibdi shuning uchun bizga bitta qiymatda o'rinsiz bo'ladigan birinchi işte va uchinchi javoblarni qabul qilamiz to'qqizinchi to'qqizinchi misolda a budan katta ihtiyorliy son bu de yerda haqiqiy ison s ddan katta deyapti u holda biz har doim o'rinli bo'ladigan javobni tanlashimiz kerak tezliklarni xatma hat ko'paytirish mumkin emas bu yerda manfiy son ham bo'lishi mumkin musbat ham bo'lishi mumkin shuning uchun xatma had -khat, ko'paytirish mumkin emas masalan bu tomonda modul jihatdan adan katta bo'ladigan manfiy son bo'lishi mumkin modul jihatdan s dan katta bo'ladigan manfiy son bo'lishi mumkin u holda ko'paytirganda mana bu ko'paytmalar musbatga aylanib mana bu noto'g'ri tengslikka aylanib qoladi endi bunaqasiga ham ko'paytirish mumkin emas tengizliklarda demak birinchisi ham noto'g'ri javob bu ham noto'g'ri mana bu mana bunday shaklda ko'paytirilgan kelinglar oxirgi javobga ham to'xtalaylik demak aga s ni qo'shib to'rtinchi darajaga oshirganda bga d ni qo'shib to'rtinchi darajaga oshirgandan katta deyilyapti demak bu yerda hatma had qo'shilgan bir tomon musbat bir tomon manfiy bo'lib qolishi ham mumkin hali aytganimdek o'ng tomon modul jihatdan a plyusidan katta bo'ladigan manfiy son bo'ladigan bo'lsa bu ham o'rinsiz bo'ladi endi biz s javobni o'rinli ekanligini ko'rsatishga urinib ko'raylik buning uchun yuqoriga ikki tomoniga uchni ko'paytirib yuboramiz u holda bizda uch a katta 3 b dan bo'ladi mana ikki tomoniga musbat son ko'paytirishimiz mumkin manfiy son ham ko'paytirsak bo'ladi o'zgarmasdan son belgisi o'zgarib ketadi ikkinchisiga beshga ko'paytirib yboramiz demak ikki tomoniga ko'paytirish mumkin o'zgarmas son qo'shib yuborish mumkin hadma had uch a plus besh s katta uch b plyus besh ddan endi demak o'tkazishga haqqimiz bor 3 a minus besh d e'tibor beringlar katta 3 b minus besh sdan demak qaraydigan bo'lsak mana shu javobni to'g'ri ekanligini ko'rishimiz mumkin o'ninchi misol yozib olamiz mana shu qiymat quyidagilardan qaysi biriga teng deyilyapti buning uchun bunday qilamiz mana buni qub bo'yicha ikki qosga ajratib oraylik endi ikkilangan chiqazib yuboramiz mana bu ikkalasini bitta joyga olib kelib Bu holda -2a abu bu bilan birga 3 a bu bo'ladi yani ana endi o'rniga qo'yadigan joyga keldik mana bundan a plyus b ni o'rniga qo'yib yoramiz. Bu holda bizda quyidagi hosil bo'ladi minus si ichkarida minus ini kvadrati minus üç. a b plyus s kub mana o'rniga qo'yib yubordik qavs ochadigan bo'lsak demak C kvadrat minus s kub plyus uch a b plus s kub mana bu ayirmalar e, ayrilib ketadigan bo'lsa bizda 3 a b s degan natija kelib chiqadi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'linglar aziz yoshlar youtube tarmog'ida tashkil qilingan matematika repetitor kanali sizga 5 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan mavzular dtm tomonidan e'lon qilingan testlar yechimining oson va qulay usullari bo'yicha videolar tayyorladi bilimingizni mustahkamlash imkoniyatidan foydalaning va matematika o'qituvchisi murodjon xo'janiyozovdan saboq oling